Salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan biz o'sha kommentimizga so'ralgan mana bu yerda chiqib turibdi. Boy va kambag'al rolini o'ynaymiz da. Ey jonimjon. Da, boy rolini o'ynaymiz. Ey jonim, hozir meni uring. Yabadabadu. Ular Hop, mana meni kambag'al uycham. Hop, bu safar endi kimligimiz eshitmasin. Biz boy va kambag'al o'ynaymiz va sheriklarimni urib, narsasini olaman. Bu safar o'g'irlik qilamiz. Tushunarli bo'ldimi? Hmm. Siz nima deganimni eshitdingizmi? Yo, nimani eshitdim? A? Yo'q, bo'ldi. Demak, eshitmabdi. Yotog'im qo'ying hozir. Hop, endi toporizm Nima? Zumraddan narsalar qilinmaydi. Hozir kiyimlarimni kiyaman, chiqaman. Hozir sherigimizni urib, narsalarini uxlatamiz. Hop, endi do'stlar, qorong'u tushib olsa, bu sherigimizni narsasini o'g'irlaymiz. Nima bu? What the hell? Meni kiyimim kambag'allik kiyimi. Yaramas, abla. Senga kiyim. O, qosh qiyshiq akam, qalaysiz? E? Buni yeydimi? Tur, yo'q qol. Ana. Basketbolda shug'ullanganman-da. Hozir do'stlar, narsasidan uxlatib kelaman. Menga kiyim bering. Mana, keting. Mana bo'k. Mana senga bo'k, bo'k, bo'klar Bo'ldimi? beraman mana. Mana senga bo'k, mana bo'k, bo'k kiyim kiyimi ul. Ay, teshib chiqsin hamma narsa. Ya, teshib chiqsin. Bo'ldimi? Bosh kiyim yo'qmi? Bosh kiyim, ha. Mana boshingga, kallangga. Boshing oppoq bo'lib ketsin. Hayvonlar. Ko'p eshilib boryapti-chi. Endi do'stlar, zo'r narsa qilamiz. Nima qilyapsan? Qoch, uyimdan chiq, abla. Chiq. Bor, nima, voy, qani, qani, sandig'imga qaraychi, nimalar o'g'irlab. Sandig'imni narsalarini qaytarib ber, iflos ahmoq. Hech narsa o'g'irlaganim yo'q. Unda nima qilichim yo'q? Qilich? Meni sandig'imda o'zi qilich. Ya teshib chiqsam bor, ya, men yaxshi boyman a. Sendaqa kamar hech narsa bo'lmaydi bittasi. Senga ish qila olaman, hoppa. Endi do'stlar, bunga qilich, topor va kirka yasaymiz va buni olmoslarini qilib qo'yamiz. Va bu narsalarni solib qo'yaylik. O'rniga non olish kerak. Bo'ldi, ketdi. Ey, Ha? kambag'al. Ey, to'xta, to'xta. Ishga olaman senga, makel. Ishga olaman, yur. Menga qanaqa ish bor? E, uzr. Ya, abla, kel tezroq. Asabimni qilma. Qonim ochib ketdi, bechoraman. Ovqat beraman, mol ishlarni bitirsang, qara. Mol ekinlarni yig'asan, mol sandiqqa solasan, qara. Qaysinga? Yo, bunga emas ekan, molga solasan. Molga solgan maytdagi narsalarni ekasan, mana mol sandiqdagi narsalarni olib ekasan. Mollardan tashlaysan ovqatlarni, men ana shu yerdan olaman. Sen tezroq qil ishingni, keyin men senga oltin beraman. Oltin? Ha, almos beraman, bo'l. Bo'pti. Men yotaman uyda. Endi ish qilamiz do'stlar. Senga bermaydi, hop. Endi hop, endi bu molni narsalarni qilib qo'yish kerak. Boshqa yoqda olamiz. Bu narsalar yo'q, bir xil narsalar ekan. Narsalarni qo'yamiz. Hapala. Ya aylanib kelay. Sen ishingni qilib tur. Do'stlar, endi aylanishga ketamiz. Bu narsadan foydalanib olishimiz kerak. Menimcha u endga ketdi. Oh my god! Nimalar bu? Bir stak olmos narsa qilmaydi. 3-4 ta blok, olmos, tilla blok, zumrad va topor va bitta oyoq kiyim yetadi do'stlar. Bu bilib qolmasligi uchun bu sassiq chol. O, Oh my uyimga ham God. keldim, uyga qaytaman men. Hozir uyimga ham paydo bo'laman. Kelyapman. Biz erkak bo'lib turaylik do'stlar. Bu yana sassiq chol kelolmasa. La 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 tra la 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 la. Mazza qilib ekanman. Qani, nima qilyapti? Kelaychi. Ishing nima bo'ptimi tezroq. Qani. Xo'sh. Qani, Oh, ishlarni qilib bo'ldingmi? da endi urug' ekib chiqsam bo'ldi. Men bu yer yana o'z bor. To'xta, chala qilibsan-u. Nima? Ko'proq qilgan. Mollarni yig'ishtirib ol tezroq. Hop. Uzr. Tezroq bor, men hozir uyimni narsamni olib. Xo'sh, qani. Ye. Ye, nimadirni o'g'irlabdi. Cho'ti xo'jayin baqirdi. Kim o'g'irlabdi narsalarni? Cho'ti xo'jayin baqirdi. Ey! Nimadir desangiz. Oh, Narsalarimni kimdir olibdi. Ha? Sen olmadingmi? Yo'q. Hozir Men o'g'rimasman-ku, bu kambag'al bo'lsam axir. Ha, seni bilaman. Qarab tur, hozir o'g'rilar kirsa aytgin menga. Hop, ko'rib qolsam aytaman. Men aylangani ketdim yana. Hop. Yana ketdi do'stlar. Bundan foydalanishimiz kerak. Hop. Urug'ni olib shunday ekib qo'ysam. Shunday qilib qo'ysam, bu non o'zimniki-ku. Isqirt narsalarini beramiz. Tarvuzdan jicha olamiz. Nonini ham o'ziga qaytarib beramiz. Sabzisini va bunisini. Joy to'lib qolibdi-ku. Va bunisini o'zimizga uxlatishimiz mumkin va bunisini soz solib qo'yamiz. Bunday turib bunday qilamiz va bu bunday yopib qo'ysak hech kim sezmaydi. Narsa tiqildi-ku. Mayli. Do'stlar, egam keldi shekilli, ya'ni xo'jayin. Tur yo'qol. Narsalardan foydalanish kerak. Tepadagisida nima bor? Yo'q, yaxshi. Kirka. Yo'q, yotoqmiz. Xo'sh, kelyapman. Qani, uyni ishlarni bajaribdimikin? Qanisan qishloqqa? Ya. Bajarib bo'ldim hammasini. O, yaxshi. Endi senga oltin beraman. Ma. Tezroq ol, ma. Ma senga ovqat. Rahmat. Mana, oyog'ingda nima kiyib olding? Nima kiyyapman? Oltinmi? Men buni topib oldim. Qadan? Ko'chadan. Ko'chada ham to'g'rilam oltni. Ha, bo'pti, cho'ntagimdan tushib qolgandir paypoq. Bo'pti. Kiyib olavur. Men ketdim. Ertaga qaytaman. Bo'ldi. Bo'pti. Do'stlar, endi qorong'i tushganoq uni uyga o'g'irlikka tushamiz. Uxladim. Endi do'stlar, mana bu narsalarni qo'yib qo'yish kerak. O'ziga bildirmasdan. Ammo tuxumdan ham. Xo'p, endi mo blok kirga bu va bular ovqat ham bu va narsa da bo'ldi. Hali joyimiz ko'p, yaxshi. Xo'p, endi temir kirgan o'rniga buni olamiz, buni o'rniga buni olamiz. Yaxshi. Endi sekin bostirib kiramiz. Bostirib bildirmasdan. Men boya uni uyida zo'r narsa yashirin joy ko'rib qolgandim. O'shani qilib sekin do'stlar. Mana. Shu do'stlar. Nimalar bor bu yerda? Endi men nima qo'yib qo'yaman? Dami yerda ikkita narsa bor ekan, yaxshi, buni bilan olib qo'yamiz. Yo'q. Yaxshilab qaraylikchi. Yo'q. Yo'q. Va yana yopib qo'yamiz. Voy. Noto'g'ri qilib qo'ydik do'stlar. Bu joyini uzib yuboramiz bo'ldi. Ish to'g'ri. Uchib qoladi sizda. Ana. O'ldingiz. Do'stlar. Uzib yuboramiz. 1 2 Şimdi sekin narsalarni uxlatamiz. Yaxshi va bu Nima? Oh. Uyqum qo'rqib ketdim. Tushim. Maktabga man. Narinchasini olamiz. Kamonni ham uxlatish kerak va temir narsalar. Xo'p, endi uxlaymiz biz ham. Yo'g'ir. Narsalarni solib qo'yaylik tezda va u chol, sasigan chol biz oldimizga kelmasin. Sasigan cholni yomon ko'raman men. Ta ketdik. Endi biz ham turdik do'stlar. Ya qani meni narsalarim, qishloqqa yaramas. Kambag'al Makel. Voy dod, o'g'rilikka tushibdi. O'g'rilikka tushibdi. Tezroq kel, yaramas. Kelasanmi? Xo'jayin, hov. Ya! O'g'irlashibdi men narsalarimni. Qara sandig'imda narsalarim ham yo'q. Mayitli narsalarimni ham sezdirmasdan o'g'irlab, meni uxlayotganimda o'g'irlashibdi. Yaramas ablahlar. Qarang, bu yerga narsa yaxshi narsa qilmabman. Iplos. Sen yaxshi Ye, bu nima axir? Hech narsa. Iflos. Meni sen o'g'irlading, bu ablah, hozir seni o'ldiraman, o'ldirmaguningcha qo'yaman seni, yaramas. Yo'q, yaramas. Ay, Ay. O'la, yo'q, sen qanaqa kichkina yovvoyi narsalarni olib kelding? Ini o'zing olib kel. Mana senga yaramas. Mana. Voy, yarimtajon, qoch, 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 qoch. Ha. Qoch. Ma. Yes. No, do'stlar. Bitta топор ni olib Yo'q, U yaramas. Narsalarni cholni urish. o'g'irlabdi. Men o'g'irlama, iflos isqir maraz. Yo'q. Olib kel. Yo'q. Iflos ablah. Endi senlar o'lding. Qanisan? Yo'q, yo'q, yo'q. Ah, otgaman. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, Yama. bu yoqqa, Ma. bu yoqqa. Ah. Voy, yaramas kamoni. Voy, qani qilichim o'g'irlab. Yo'q. Yordam. Yaramas. Hozir seni uyingga olib kelaman. Men ketdim bu yerdan. Hozir kelaman uyga. Qani? Yo'qol. Uydan narsalar o'g'irlaymiz, do'stlar. Yana o'shanaqa. Xo'p, endi hamma narsani bir стак, bir стак olish kerak, chunki u isqirt bizni narsamizni olib qo'ydi. Sehrlangan кирка va yana qilich bu. Yaramas chol, bu yoqqa kel. Iflos kamonda narsa sotyapti u. Hamma narsalarni qo'yib qo'yaylik, do'stlar. Abla, Makel. Seni kiyaman hozir, kiyimlarimni nima qilib qo'yding? Ovqatim qani mana? Iflos, o'g'ri. Hozir seni, ablah, o'ldiraman. Kiyimlar qani, narsalarimni olaman. Yo'q, qani, yaramas ablah, meni narsalarimni o'g'irlashga haqqing sig'maydi. Jim, do'stlar, jim. Meni o'zingdan Mana shu ko'r. yerdan urib qolish kerak. Yaramas, uyimda hayvon qilib, hayron payron qilib. Makel yaramas. Yo'q! Yo'q, taslimma. Ah, taslimma, taslimma. Yes. O'qlarni uxlatib qolish kerak vaqtida va bu mayitlar tiriladi-ku, qoch. Abla, Makel, men kambag'al bo'lib qoldim. Endi o'zingdan ko'r. Abla. Abla. Ay, yo'q, ay, yo'q. Yo'q. Ye, do'stlar, bu nima bo'ldi? Endi men uni uyiga xo'jayinchilik qilib, Men hali sen ko'rsatib qo'yaman. Men bu yerda yashayman. Bo'pti. O'lib ket. Yar et. Yaramas. Men ketaman bu yerlarda. Qoch. Bu yerlardan ketaman. Qoch. Do'stlar, nima bo'ldi-ku? Endi u uyni o'zimizniki qilib olamiz, do'stlar. Biz uyimizdagi zarur narsalarni chiqishimiz kerak. Endi kim borib olsin? Hayır. U encha ketdi, adashmasam, do'stlar. Biz zarur narsalarni olishimiz kerak. Unga bo'qam qoldirmasimiz kerak. Bo'lmasam u narsalarni yo'qotib yuboradi. Bunga bitta temir кирка qoldirib qo'yamiz. Obsidianni o'zimizga olamiz. Ishton po'q narsalarni unga beramiz. Ol senga, tfu. Tfu, tfu. Senga yetadi. Buni va zumradni ham. Unga bu narsalar yetadi. Ovqat. Va bu uyda vayronaga aylantiramiz. Endi bu yerda o'zimizniki qilib olamiz. Ya ha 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 ha. U hali beri kelmaydi. O'shaning uchun zarur narsalarni qo'yamiz. Ha. Ye, Ay, yaramas. Ye, yaramas. Mana hu. Ablah, Makel, kelaman dedimmi? Kelaman dedimmi? Kelaman dedimmi? Yo'q, Kelaman dedimmi? yo'q. Yo'q. Kelaman dedimmi? Yo'q. Ablah, Makel. Yo'q. Yaramas. Bor, tuyog'ingni shiqirat bu yerdan. Tichib. To'g'risini aytsam, endi u g'ishtni yoyamiz. Keyin g'isht. Kelyaptimi bu? Mana senga kelaver. Ye? Ablah. Shu bizda bu narsalar bor. Ha, o'lib ket, yaramas ablah. Meni топор da mana. Ye, ablah, nima qilyapti bu? Ye, Ablah. do'stlar, Kirolmaysan. Shu rejalarimizdan qilamiz. Mana. Nima qilyapsan? Bor bu yerdan ket. Ablah, ha ha. Uyimdan hayvon quvardi. Meni kiyimlarim qaniydi? Yo'q, yo'q, ablah. Yo'qol. Jon yo'q. Yo'q, nima qilaman? Birinchi marta yo'q. Yo'q. Ovqat yeb olaman. No, o'ldirma. Yo'q. Yes, do'stlar, yes. Tezda yotog'ini sindirish kerak buni. Yo'q. Endi yo'q. Buni sassiq sasigan kamonini olib qo'yish kerak. Endi xayrlashamiz. Ye. Ye, siz kirganga kiryapman. Boy ekan. Do'stlar, bu video nihoyasiga Yo'q, yetdi. men bo'lishim ham mumkin. Bo'ldi, uzing ham yetmay. Chiqing ko'chaga. Bo'pti, do'stlar. Yo'q, chiqing, yo'q, chiqing. Bir. Bo'pti, xayr do'stlar. Xayr do'stlar. Sizlar bilan Xayr. Va ko'rishguncha подписка, sosiska qilib, подписка larni yoyinglar. Biz xayr ketdik. Yo'q.